Assalomu alaykum, hurmatli bekajonlar, dugonalar. Bugun kechki ovqatga men duxovkaga tovuq dimlamoqchiman. Tovuq oyoqchalarini olib keldim bugun. Hamma uyda tayyorlab ko'rgan bo'lishi kerak. Har kuni kunora ham tayyorlaymiz. Bugun sizlarga men o'zim qanaqa qilishimni ko'rsatib bermoqchiman. Men tovuq oyoqchalarini bir soatlar oldin oddiy tuzni o'ziga tuzlab, xazillikka solib qo'ydim. Endi hozir duxovkaga terishimdan oldin marinovat qilib olaman. Buning uchun mana idishimizga mayonez solaman. Mayonezidan Bismillahirrohmanirrohim 2 qoshiq soldim. Keyin yana agar kam yoki ko'p bo'lsa solaveramiz. Endi bunga uyda bor, hamma uyda topiladigan ziravorlar so'salaringiz bo'ladi. Men kashnit solyapman. Hozir kashnit bu жареный приправа men so'radim, oqilgan ta'mi chiqadi deb. Ko'p emas, bir chimdim murch soldim. Unaqa achchiq bo'lib ketmasligi kerak. Hamma har xilida ko'pchilik achchiq yemaydi. Tabga ko'ra solaveramiz. Salatni tuz soldim. Mana hammasini solib oldim. Endi buni mana shu idishini o'zida yaxshilab aralashtirib olaman. Menimcha ozroq kamroq qoldi. Men mayonezni endi mana tovuq oyoqchalarini mana shu idish ustida solib olamiz. Yaxshi ko'rinibdi. Yaqinroqdan olamiz. Berjatkim yo'q edi, olish esimdan chiqib ketibdi bugun. Aybga buyurmaysizlar. O'zim bunaqa ovqatlarni doim berjatga kiyib qilardim. Bugun kiymadim. Yaxshilab qo'limni yuvganman, lekin mayonezli sousimizga tovuqlarimizni yaxshilab botirib olamiz. Hamma joyiga birdek tegishi kerak. Juda ham qo'pol bo'lib ketmasligi kerak. Sousimiz me'daga tegib qolishi mumkin, kimlargadir yoqmaydi. Tomat qo'shsa ham bo'ladi. Men tomatni kartoshkani terganimdan keyin ozroq ustidan solaman. Yaxshilab artib mana hammasini aralashtirib oldim. Endi buni ozroq olib qo'yaman, ozroq vaqtga yana muzlatgichga solishimiz shart emas, shuni bo'ladi. Bu ozroq ziravorlar singigancha men kartoshkamizni tayyorlab olaman.
Mana qizlar, kartoshka, piyozlarimizni tozalab oldim, artib, yuvib, quritib oldim. Endi bularni kartoshkadan somoncha shaklida to'g'raymiz. Yirikroq somoncha shaklida to'g'raymiz. Mana. Yupqaroq qilamiz sal. Yaxshi pishishi uchun. Judayam yupqa bo'lib ketishi kerak emas. O'rtacha qilaverasizlar. Mana hamma kartoshkalarni yirikroq somoncha shaklida to'g'rab chiqdim. Qulog'imiz tayyor. Buni mayonez bilan marinovat qilmayman kartoshkasini. Qilsanglar ham bo'ladi lekin. Nima qilaman? Piyozlarni alohida olib, piyozlarni shunaqa maydalamaymiz. Maydalasanglar ham bo'ladi. Hamma o'zini tabiga qarab qilaveradi. Mana maydalamadim. Suv chiqishi uchun ko'proq solaman. Bir dona piyoz olib qo'ydim. Ko'p ekan piyozim. Mana qizib turgan listimizni olib oldim. Pastga endi bular hammasini tovuqlarni, kartoshka, piyozlarni chiroyli qilib falgiga terib chiqamiz. Mana falga qog'ozimizni listimizga qo'yib oldim. Endi kichikroq bo'lgani uchun 2 qavat qilib soldim. Shu chetlarida ham ozroq suvlar chiqishi mumkin tovuqimizni, piyozlarni, shuning uchun chetlari bilan qildim mana. Bismillahirrohmanirrohim. Sekin tovuqimizni qo'yamiz. Kartoshkani terishdan oldin ozroqgina tuz sepib olaman. Tuzni o'zini sepaman. Oralariga qo'yib chiqamiz kartoshkani. Kartoshkalarimizni joylashtirib oldim. Endi piyozlarni teramiz. Mana qizlar, chiroyli qilib joylashtirib oldim. Tovuqlarni hammasini ozroq tomat, o'simlik yog'i soldim. Endi hozir buni ustki qavatini ham folga bilan yopib, qizib turgan duxovkada 40-45 minut pishirib olamiz.